Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Izzatullo Avia Surxon mijozlari, 26-sanaman kelishgan edi. 27-sana mana qaytishyapti inshaalloh. Kreditni qilib. Akam, yaxshi borib keldingizmi? Alhamdulillah, yaxshi, rahmat, chetga borib keldik. Sizga Qiyinchilik yo'qmi, aka? Yo'q, aka. Biletni kimdan olgansiz? Bilet Jahongirdan. Jahongirdan. Avia Surxona? Avia. Avia Surxona. Ikkovlar birga kelgansizlar, a? Hammasi yaxshimi, aka? Cho'tka. Odamlarga tavsiya qilamiz. Rozimisizlar bergan pulinglardan, aka? Mingdan ming rozimiz, aka. Choylari bilan, joylari bilan hamma чётко, inshaalloh. O biletlarni ham chiroyli narxlarda qilib berdim, aka. Eng arzon narx. Ha, mashalloh. Azizlar, bemalol kelaverasizlar, Avia Surxonga murojaat qilsanglar, biletlarni yozib berishadi, xudo xohlasa. Mana akamlar o'zlari tavsiya qilyapti. Xotirjam kelaverasizlar.